Xo'sh, hurmatli yurtdoshlar, shu ko'rib turgan Radnoy Kraskadagi ideal sostoyadagi Nexia'mizni 50 million so'mga qo'yib beramiz. Mashinamiz 2010-yil Sonos Lux konditsioner 200 ming kilometr yurgan. Mashina kraskasi eshitganlaringiz Radnoy, faqat zanglar ishlangan. Bemalol kelib tekshirib olsangiz bo'ladi. Mashinamiz tayyor, 4 yumshoq balon qo'yilgan. Nemax balonlar, Nemax'ni bilasizlar-ku, moshni balon. Xo'p, mashina xodoylari yaqinda remontdan chiqqan. Kelib haydab ko'rsangiz bo'ladi. Motorlar ham chotki, aptol yemaydi, 100% garantiya. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, Pioneer magnitofonlari bor. Orqasidan kolonkalar qo'yilgan. Xullas, mashinamiz umuman rasxodsiz, metan gazlari bor. Tayyor narsa. Narxini do'stlar eshitganlaringizni 50 million so'm aytib beramiz. Kimlarga shu Nexia'miz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol Bag'at avtomarketga kelaverasizlar. Telefon nomerlari pastda bo'ladi. Shu nomerlar bilan bog'lanib, bemalol kelib, shu mashinani xarid qilsangiz bo'ladi do'stlar.